Do'stlar, sizlar bilan bugun men Zervix.uz. Bugungi videoga xush kelibsizlar. Bugun biz hech qanaqa video emas va kattakon rahmat obunachilarimga, biz 20 ta obunachi bo'ldik. Va 20 ta obunachi bo'lganimizni nishonlaymiz. Hammaga kattakon rahmat. Agar 20 ta obunachi bo'ldik, keyingi maqsadimiz esa 30 ta obunachi. 30 ta obunachi bo'lgandan keyin imperiya yoki boshqa videolar chiqadi. Videoni tagiga qanaqa yangi videolar chiqishini yozib qoldiring. O'sha kommentingizga qarab, eng ko'p layk yiqqan kommentdagi narsani, videoni olaman. Sizlarga o'ta kattakon rahmatimni aytib qo'yaman. Biz 20 ta obunachi bo'ldik. Keyingi maqsadimiz esa 30 ta obunachi. Sizlar bilan bu qisqa vaqt ichida men Zervix.uz bo'ldim. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr. Videoga layk bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar.